Assalomu alaykum. O'zining vatanining yer osti hamda yer usti boyliklarini qayoqqa ketayotganini, kimlar undan foydalanayotganini bilmaydigan, shu haqda to'liq ma'lumotga ega bo'lmagan qadrdon millatim, barchalaring sog'-salomat yuribsizlarmi? Nima o'zgardi bitta she'r bilan? Yozilsa yozildi, to'rt misra g'azal, nigoh tashlasa gar o'tmishga teran, dunyoni siyosat boshqargan azal. Bayqaro davrida toju taxt ishi Hazrat Navoiydan ko'rilgan afzal, shoirning shohlarga o'tmaydi tishi, dunyoni podshohlar boshqargan azal. Hindiston sari ketmagan bo'lardi Bobur, sherparast ko'ngliga solmasa nazar. Kuchsizlar hamisha etishgan sabr, dunyoni kuchlilar boshqargan azal. Shoirsan taqdirga yo'qdir e'tiroz. Ko'nglim mevasidan qilmasam hazar. Shohnoma hamzalar yozilgani rost, dunyoni qonunlar boshqargan azal. Zar kimning ko'nglini aylamagan mast. Jilvasi jon ila jahondan afzal. Qalbi muhabbatdan guldorlar emas. Dunyoni puldorlar boshqargan azal. Assalomu alaykum. Qarzi ko'p millatim. Barchalaring sog'-salomat yuribsizlar. Bu videomiz Jizzax viloyati hokimi Erkin Solihov Jizzax Allaro tumanidagi tadbirkorlar bilan sayyor qabul bo'lib o'tdi. Mana shu sayyor qabuldan ozgina qisqa lavhalar qo'yib beramiz hamda Allaro tumanidagi eng katta muammo mana shu hech qaysi mutasaddining kuchi yetmaydigan, hech qaysi mutasaddi e'tibor qaratmaydigan Allaro tumanida markaziy dehqon bozori hamda Allaro tumanidagi dehqon bozorlar yuzasidan savollar berganmiz hamda Erkin Solihovning o'zlarining javoblarini eshitasizlar. Haqiqatan prezidentimiz bu bizning aynan Allaro tumanining bozorlarini selektorlarga qattiq tanqid qilib o'tdi. Bu tanqid qilib o'tganiga mana 3 oy bo'lyapti, 3 oydan oshiq vaqt o'tdi, lekin hech qanday mutasaddilar tomonidan harakat boshlanmayapti. Allaro tumanidagi 30ga yaqin deputatlarimizdan iltimos qilib qolardim, chunki sizlar xalq vakillari, sizlar xalqning dardini sizlar yuqoridagi tashkilotlarga, prezidentimizgacha yetkazib berishlaringiz shart deb bilaman, chunki sizlarga ishonch bildirgan. Videoni ko'rasizlar, hamma o'zlarining fikrlarini yozib qoldirasizlar. Allaro tumanidagi mutasaddilar iltimos qilib qolardik, o'sha Allaroimizda svetoforning yonida 1-2 metrgina joy bor, juda ham ayanchli ahvolda. Mana shunga e'tibor qaratib shu yerda ozgina yomib berganlaringiz juda katta savobli ish qilgan bo'lardingiz. Bizni kuzatib qolasizlar, Uchqun Xoliqov telegram kanali ochganmiz, xudo xohlasa mana shu telegram kanalimizda har kunlik ma'lumotlar, yangiliklar, yurtimizda, dunyoda bo'layotgan o'zgarishlar haqida, bo'layotgan hozirgi vaziyatlar haqida keng yoritib boriladi Uchqun Xoliqov telegram kanalida. Bundan tashqari Baxmal tumani Barlus qishlog'ida bir eslaringizda bo'lsa video qilgan edik. Bu video bir ayolni uyidan haydab, ayol o'zini yoqishgacha borgan edi. Natijasi bo'pti, o'sha Baxmal tumanidagi Barlus qishlog'idagi murojaatchilarning ishlari ijobiy hal bo'lib, ya'ni o'zlarining uylarini deputatlari, o'zlarining sayr harakatlari bilan deputatlari hozir nomiga boyagi uyni nomini u kishilar nomiga o'tkazib xususiylashtirib berayotgan u kishilarga judayam katta rahmat aytib qolamiz. Bu haqida biz keng xudo xohlasa bir rolik tayyorlaymiz, aynan Baxmal tumani Barlus qishlog'ida. Avvalambor yana bir marta gapirishga to'g'ri kelyapti, savolimizga javob. Mana prezidentimiz aytyapti, temir daftar deydi, yoshlar daftari, ayollar daftari, kambag'allik deb qisqartirish, yo'qotish deydi. Shu kambag'al bo'lgani uchun prezidentimizning hali gaplariga men ilova qilib nima demoqchiman, mana o'zlari kechirim so'radi. Yana u kechagina 8 fevralda bo'lib o'tgan nohaqlikni, tuhmatlikni ular isbotladi. To'g'ri, mana o'zingiz ko'rgan ekansiz, yana rasmlarga olasiz. Yani men sizga savollarim bor edi. Prezidentimizni yaqinda aniq ismini qaysi telekanalda Alloh tomonidan bog'langanda yangi shoirlar haqida tahliliy mulohaza qilgan bo'lib xabarimiz bor. Alloh tomonidan 5ga yaqin 5ta bozor bor, hozir barchasi bozor deb bo'lmaydi. Degan bo'lsak, barchasini chaqirib yo'q, 100% tadbir bo'lmagan, aholiga xalqqa yaratilgan chora hech qaysi bozorimiz va standartimiz jahon standartlariga, boshqa standartlar hech qaysi yo'q degan. Buni
bol bo'lgan yig'ilishimizda xotin qarorlardan beri asosan xotin-qizlarning bankda qarori yo'qda bilmayman nega bu salom qabul qildim. Bu sinfda ham bir taqdirlar bo'lib turdi chiqsa, o'yinda sanadim. Alloh taolaning taqdiri. Lekin odamda 500 ta yaqin bor. Bitta bozorimda 500 ga taqdirlar bo'lsa, ularga yaratilgan sharoitlar qachon bo'ladi? 4-5 yildan beri muammo bo'lib kelyapti. Hamma joyda bayonlarni izohlab, ikkitasidan masalan xalqlarning xonimi bo'ldi. Qachon barchadan savollar bo'ldi? Qachon Alloh taolaning bozorlardan xalqdan bir ma'lum xalqni hojatini chiqarib bozor yaratiladi? Prezidentimiz o'z taqiqda taqiqda bo'ldi o'zimizni. O'zi taqiqda bo'lgandan keyin ham uncha mavjudga belgi hech qanday o'zgarish bo'lmadi. Halka şarap yarak için kim cevap ver? Allah'a tutmayan halkına kaçın o şarap yaratılan? Sözün kırı bu müddet etmeyin, uzak kulak halkı sanırı. Sözün kırı müddet etseniz halkın şuna karar nasıl ediyoruz ki nasıl ediyoruz? Thank you.